Bu videoya murojaatim Gender diskasini, original bilan replikasini nima farqi bor deydigan akalarga ko'rsatmoqchiman. Ko'pchilik savol beradi, aka, replikada sinib ketyapti yoki bo'lmasa ko'chib ketyapti degan savollar berishadi. Men shaxsan men ko'rmaganman ko'chib ketganini, ya'ni sinib ketganini. Bizani o'zimizani diskani, endi boshqalarni men bilmayman, o'zimni tavrim o'zim javob beraman. Hozir o'sha bizda 6021 degan modelimiz bor. Bilasizlar, Tire Exclusive do'konida Gentle disklarni modeli 6021. Bu o'sha original bilan deyarli birga bir chiqqan. O'zimdan solishtirib beraman. O'zingizlar farqini ko'rasizlar. Sezasizlarmi, sezmaysizlarmi? Marhamat. Mana ust tomonidan ko'rinishi mana. Mana shu turgan holatda qaysi biri originalsan ajrata olmaysizlar-da. Men o'zim aytaman, mana replika, a kopiya. Mana bu original hisoblanadi, mashinaning o'zidan yechilgan. Xo'p, ustini ko'rsataman qisman. Sasok teshigi, endi bu yerda bu sasok turibdi. Mana bizaniki ham shu yerda. Mana bu yerda shtampi bor, zavod tomonidan berilgan, bizda ham bor, ko'rdinglar? Mana bu teshigiga ahamiyat beringlar endi. Mana teshigi holati. Endi bunikini qaranglar. Bir xil. Chashkasi ham bir xil. Mana ko'ryapsizlar. Mana bu burchaklarga ahamiyat beringlar. Mana bunda ham bir xil, ko'rdinglar? Endi orqasini ko'rsatamiz sizlarga. Tak. Buni qo'yib turamiz. Mana originalda JM DAT degan yozuv bor, mana shundan biladi ko'pchilik. Bu Xitoydan kelgani uchun bunda CM DAT mana, ko'rdinglarmi? Ikkinchi farqi 6G 744. Mana 6G 744. Demak, parametrlari ham bir xil. Imamda ham bitta shtamp bor, dumaloq mana. Xuddi mana Xitoyikida ham bor, ko'rdinglarmi? Yoqasi demanmi? Doiralarni ko'rasizlarmi? Mana turburchi doiralar. Mana xuddi shunaqa turburchi shakl demoqchi edim. Doira bor mana, shakli bo'tda ham bor mana, ko'rdinglarmi? Diametri ham 56.5 mana. Okeylar, hech qatida hech qanaqa farqi yo'q bu diskan. Yon qismidan ko'rsat mana. Mana yon qismi. Hamma mana shakllari, abaduglari hammasi bir xil. Mana sizlarga Gentra'ning luks kopiyasi. Bu abzordan keyin o'ylaymanki, boshqa bu savolni bermaysizlar. O'zingiz uchun kerakli ma'lumotni oldingiz deb o'ylayman. Shaxsan Tire Exclusive do'konidagi diski original bilan birga bir chiqqan. Shuning uchun sizlarga tavsiya qilib qolaman. Yaxshisi sifatlisi kerak bo'lsa, manzil Tire Exclusive do'koni. Okeylar, ma'lumot foydali bo'lgan bo'lsa, reaksiya qoldirib olasiz.